Nima qilib yuribdi bu yoqda hammasi? Sayohatga kelibdir, shohim. Sizning qalaringiz sayohat qilib, sayr sayohatga kelgandir. Yaxshi. Shohim, Bugun- buyuring, haydab yuborayin. Bugun payshanba, qaynota. Xo'sh. Endi qizingizga aytingiz. Xo'p, Ha deb onamga ketaman deyavermasin. Xo'p, aytadirmen, tushuntiradirmen. Shunday qilingiz. Xo'p bo'ladi. Bunday bo'lmasin. Xo'p, Endi qaynota, xo'sh. sizga bosh vazirlik unvonini beramiz. Himmatingiz cheki yo'q, hazrat oliylari. Endi yuringiz, taxtingizga o'tiringiz, qaynota. Xo'p bo'ladi, hazrat oliy. Qani. Qaynota, Labbay. keling, men davrimda sizdan bir podshoh Qo'ying, bo'ling. hazrat oliylar, qo'ysangiz. O'tiring. Xo'p bo'ladi, hazrat oliylar, shohim. Yonga tegding, o'tir. Xo'p, bismillah. Shohim, bir choy damlab kelmaydirmisiz? Taxtim menmi? Qaynota, Au. sizga bir savol bor. Xo'sh, eshitadirmen. Meni o'rnimga siz shoh bo'lganda nima qilardingiz? Birinchi sen kallangni olagan odam bo'lardim-da. Jallod, boshim tanasidan polni avlodi bilan judo et. Ilk.